1-1. Dumfries yana pas, Lautaro zarba, 1-0. Inter hisobda oldinga chiqmoqda. Martinez risk o'zini oqladi. Simon Chalhanogluning zarbasi, 2-0. Inter yana mana shu hisobni yuzaga keltirdi. Martin va zarba, gol! 9-likka Erik Garcia. Barsa qaytishni boshlayapti. Qani ajoyib pas, yana Barselona uryapti, Olmo. Bu yerda esa Rafinya zarba pozitsiyasida. Zomerdan gol! Rafinya yana amalga oshirdi bu ishni. Gol! Turam oyoqlar orasidan o'tkazmoqchi bo'ldi. O'yin davom etadi. Inter! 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 3-3 yana! Bu qanday? Pas, zarba, Frattesi! Inter 4-golni uryapti. Frattesi zaxiradan maydonga tushib, xalq.